Мастерской ба мо дуконо насосба омадем, цеха худошба хизмати гап задем. Мана цех, инҷа ҳамеша ҳар хелаш аст. Моторашба чӣ хел гӯйтон, ҳам хел сохта метиҳам. Мана инҷа насосашки қатӣ ваяшам аст, миксерашам аст. Чӣ хел гӯйтон, ҳам хел сохта метиҳан икас. Полный цехашон. Мана мотор. Мана мотор. Полный. Мана якас xo'jayin. Якас xo'jayin. Якас xo'jayin. Инкас xo'jayin. Инкаски гап задем, инкас маслиҳат додан. Mana инҷа ҳар хелаш ҳаст, худаш кучашба ниёкада. Mana manasham ҳаст, электроникашам ҳаст. Ман гуфтам шибиёнки ҳамхе гуфтагем, ба не, ина нагир гуфт инкас. Мана инҷа ҳар хелаш ҳаст. Чӣ хел хоҳетон, ҳам хенгаш ҳаст. Мана ин хенгашам ҳаст. Мана ин хенгашам ҳаст. Полный. Ман бо маина гир гуфтам, ин 150 турбо то 200 метра. Маина гир гуфтам. Ман маина китам. Инам моторашам аз зил калон, дарозиш 3 метр. Манамин мӯйло мегӯяд, ки карис вай гуфта, ина одамаш рафтан даркор. Манам инкас меакимо. Ана ин чиза полный ҳозир маслиҳат карда вайка кита доштем ҳозир. Ҳамин кас полный, shu kishi полный hammasini контроль qiladilar. Shu nima kerak bo'lsa, shu kishiga murojaat qilsangiz bo'ladi. Va nomer telefon, xudo xohlasa, nasib qilsa, WhatsApplari bo'ladi, Telegramlari bo'ladi. O'zbekistonlar aloqada chiqishingiz mumkin. Endi o'zbek tili, tojik tilida gapiryapman, tushunib olasizlar. Shunaqa, shundaymi, aka? Shunday. Ha. Ana shu kishiga nima bo'lsa, man o'zimnikini, shu odamni nomerini, xudo xohlasa, WhatsApp, Telegramlari bo'ladi. Bu yerda bor, bu kishiniki WeChatlari bor. Xudo xohlasa, nasib qilsa agar, Telegram, WhatsApplari bo'ladi bu kishini. Shu kishiga aloqa chiqaraverasizlar. Nasib qilsa. Mana buni oldik. 50 metr, 50 metr trubasi, 10 metr rezina trubasi, 4 ta отвод i bor ichida. 4 ta отвод deganda u burchagi bor. 4 ta burchagi. Shu ana shu, xudo xohlasa, oldik.